Her bir mümin Müslüman bende bid'at nima ekanligini bilmog'i ve ondan ehtiyot bo'lmog'i, kalbini poklamog'i, onu doimo o'zidan chetda bo'lishini harakatida bo'lmog'i lozim va lobuddir. Bid'at so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, lug'aviy ma'nosi yo'qdan bir narsani yangi paydo qilish va o'sha yangi paydo bo'lgan narsani o'xshashi yo'q bo'lishini anglatadi. Hozirda bir odam bir narsani o'ylab chiqargan bo'lsa, yangitdan, shu o'ylab chiqargan narsasi avvalda yo'q bo'lsa, buni bid'at deyiladi arabchada. Lug'aviy ma'nosi shu: yangitdan o'ylab chiqargan o'xshashi yo'q narsani bid'at deyiladi. Bid'atni shar'iy istilohdagi ma'nosi to'g'risida ulamolarimiz juda ko'p tortishgan. Boshqa masalalarda ham tortishuv, har kim o'zini fikrini aytish bo'ladi. Lekin hozirgacha ko'rib chiqqan sifatlarimiz ichida bid'atchalik ulamolarimiz ko'p tortishgan sifat yo'q ekan. Shuning uchun hozir hamma ulamolarni o'rganib chiqsak ham bid'atni shar'iy istilohi nima desangiz, bitta ta'rif yo'q. Bitta ta'rif yo'q. Hozir hammasini yig'ishtirib ulamolar siqib-siqib olib kelganda 3ta qoldi. Shuni o'zi ko'rsatib turibdiki, bid'at masalasi chigal masala. Buni hatto mujtahid ulamolarimiz ham to'planishib bir joyga qo'ya olmagan tarqoq narsa. Ana shuni e'tiboridan biz bu narsani diqqat bilan o'rganishimiz lozim bo'ladi. Bid'at nima degan savolga javob izlab, uni shar'iy istilohini topishga harakat qilgan ulamolar mazhablarida ham aralashib ketgan. Bir guruh ulamolar bid'atni bir xil ta'riflagan bo'lsa, ikkinchilari ikki xil ta'riflasa, bu tarafta ham to'rov mazhabni odami bor, bu tarafta ham to'rov mazhabni odami bor. Ana chigallik qanchalik bo'lgan. Hattoki mazhab bo'yicha ushlashga ham ulamolarning toqati qolmagan bu narsani. Birinchi yo'nalishdagi ulamolarning boshlig'i Imom Shofiy hisoblanadilar. Ya'niki mazhab boshlaridan Imom Shofiy shu fikrga qo'shilganlar. Bizni ulamolarimizdan mashhur, eng mutaakhir ulamolarimizdan mashhur Alloma Muhammad Amin Abidin shu birinchi guruh ulamolariga kiradi. Shofiylardan Abu Shama, Hanbalilardan, Malikiylardan, boshqalardan ko'p ulamolar birinchi turdagi ta'rifga ittifoq qilgan ulamolar bo'lib, ularni aytishicha bid'at degani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida bo'lmagan narsa. Payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomlarning davrlarida bo'lmasdan keyin musulmonlarning ichida chiqqan, oraga kirib qolgan narsani bid'at deyiladi, deydi ular. Ikkinchi guruhda ham shu. Ularni boshlig'i Imom Molik, ya'ni mazhab boshlaridan Imom Molik qo'shilib qolgan ularga. Bizi demak mazhabimizdan imomi Badriddin Ayni qo'shilganlar, yana bir ikkita imomlarimiz. Yana Hanbaliylar, Malikiylar, Shofiylar hammasi to'planib, ular ham bir yo'nalishni demak tashkil qilishgan. Bu yo'nalishda ta'rifda Imom Shotibiyni ta'rifini umumiy ta'rif deb olishgan. U kishi bid'atni ta'riflashda aytadiki, bid'at shariatga o'xshatish uchun yangi dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, u ila ibodatni ziyoda qilishga urinadi. Bu ham yetmay qolib, ikkinchi ta'rifimiz ham bor degan bular. Nima desa, bid'at dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, shariatga o'xshatishga urinadi va uni undan murod shariatga yangilik kiritish. Ikkita ta'rif. Birinchi ta'rifda ibodat, faqat ibodatdagina bid'at bor degan ma'no chiqadi. Ikkinchisida shariatda deganda muomalatda ham bid'at bor degan gap chiqadi. Demak, bu taraf tor olgan ekan.
ikkinchi taraf bid'atni ma'nosini tor olgan ekan, bid'at deb ularni tushunchasida faqat dinni javhariga tegadigan narsada yangi foyda narsa bo'lsa, o'shini bid'at deydilar ekan. Dinni asliga, dinni asosiga, dinni javhariga taalluqli bo'lgan, keyin paydo bo'lgan yangi narsani bular bid'at deyishar ekan. Ana birinchi guruh Rasulullohdan keyin chiqqan nima bo'lsa, u aqidadami, shariatdami, muomiladami, odobdami, boshqadami, nima yangi bo'lsa, uni bid'at deyishar ekan. Endi mana shu ikkovi ta'rifni hozir bir guruh odamlar, bir toifa bor olgan. Ta'rifni birinchi guruhdan olib Rasululloh davrida bo'lmagan narsa bid'at deyishadi. Hukmni bu tarafdan olishadi. Ya'ni har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdir degan qoidani bunga urishadi. Mutlaqo noto'g'ri bu narsa. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrida bo'lmasdan keyin paydo bo'lgan bid'at narsani bid'at degan ulamolar bid'atni demak dalilini keltirishadi. O'z-o'zidan aytishayotgani yo'q bular. Dalillari bor. Shu gaplarini aytishiga. Shundan mashhur hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan va amila biha. Va amila biha falahu ajruhu va ajru man amila bihi min dun an yanqusa min ajrihim shay'an." وَمَنْ سَنَّ سُنَّةً وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً وَعَمِلَ بِهَا فَلَهُ أَجْرُهُ وَأَجْرُ مَنْ عَمِلَ فَلَهُ وِزْرُهُ وَوِزْرُ مَنْ عَمِلَ بِهِ مِنْ دُونِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أَوْزَارِهِمْ شَيْئًا. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadılar ki, kim İslam'da bir yaxşı sünnet paydo qilsa va o'shanga amal qilinsa, o'sha paydo qilgan kishiga o'zining ajri ham beriladi va unga amal qilganlarni ham ajri beriladi, lekin u amal qilganlarni ajri bunga olib berilmaydi, ularga o'zi ajri turaveradi, lekin bunga o'shini ajricha ajr beriladi. Kim islomda bir yomon sunnatni paydo qilsa va unga amal qilinsa, o'sha yomon sunnatni paydo qilgan odamga o'zini gunohi ham bo'ladi va u paydo qilgan sunnatga amal qilganlarni ham gunohi bo'ladi, lekin amal qilganlarni gunohidan hech narsa qisqarmaydi. Mana ochiq oydin ko'rinib turibdi. Demak, yaxshi bid'at bor ekan, yomon bid'at bor ekan. Yaxshi bid'at qilganga ajr savob bor ekan, unga amal qilganlarni ajridan ham bunga mislicha berilib turar ekan. Yomon bid'at bor ekan, ana uni demak paydo qilganni o'ziga gunoh yozilar ekan, o'sha paydo qilgan sunnatiga yomoniga amal qilganlarni gunohidan ham bunga o'sha mislcha yozilib turar ekan. Demak, sahih hadis payg'ambar alayhisolatu vasallam aytib turibdilar. Mana bu demak bitta dalil. Ikkinchi dalil bugungi kunimizni ham siz bilan bizga tarixini eslatadi. Bu dalilni muhaddis ulamolarimiz xalifa Hazrati Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning xazinadorlaridan rivoyat qilinadi. Ibn Abdin al-Qori aytadilarki, bir kuni davlatni ishini tugatib Umar ikkovimiz kechqurun tashqariga chiqdik. Ramazon edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning masjidlari oldidan o'tib qoldik. Qarasak, kimdir o'zi namoz o'qiyapti. Yana kimdir namoz o'qib orqasidan 3-4 kishi iqtido qilyapti. Yana kimdir gaplashib yoki bir zikr qilib yoki boshqa narsa, hamma har xil holatda turibdi. Ramazon kechasi. Shunda Hazrati Umar to'xtab turdida, bularni bir qorini orqasiga to'plamasak bo'lmas ekan, dedi-da ertasiga Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuni chaqirib, u kishiga tayinlab, masjidni yaxshi supurib, tozalab,
kandillerini yakıp, çırayla halge keltirip, adamlarga bugünkü kündegige oşagan hatmi Kur'an kıberişini tapşırdılar. Şunun için bütün ümmet Hazreti Umar'ını dua kıladı daim. Hazreti Ali dua kıladılar. Allah Teala, Umar bizni mescidlerimizden kandayı yaratken bosa, onun kabrını şunday yaratsın deyip dua kıladılar. Haligi narsa cariyip olup, yolga düşüp kalandayken yine bir gün, haligi adam bilen hazinedarman Hazreti Umar çıkıp gelip, Hazreti Umar görseler, Ubay ibn Ka'b raziyallahu anhu, çırayla kıraat bilen hatimge ötüyaptılar. Kalan hemmesi çırayla bulup, iktidada tik durup, sami buluşu yaptı. Şunda etkendi, ni'metil bid'ati hâzihi. Bana o kandayım yakşı bid'ata. Adamlar haligi halıdan göre bunusu yakşımaz mı? Degeler. Bana şu demek, Hazreti Umar'ın şu gapları hem bid'ati hasene barligige dalil buladı. Haligi ulamalarımız bana şu dalilini alışıp kegel. Yine bitti hadis var. Onda hem Urva ibn Zubayr men dediler, ravi ikavımız mescide kirdik, Resulullah'ın mescidlerine kirdik. Barsak, Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu, Ayşe radıyallahu anhu'nun hücrelerini yanında oturgene geldiler. Çoşgah paytiydi. Karasak, adamlar cemaat bulup zuha namazını okşu yaptı. Hayran bulduydu, bunların namazı ne oldu desek bid'at dediler. Zuha namazını cemaat bulup okşu yok. O kavim şimdi şunu bir haklap okşu yaptı iken. Sevabı köprağı buladı iken, umutta basar mı başka mı? Lekin ülken sahabi innemeye oturuptular karar. Burası orası bid'at yaptılar, demek razı olup bid'at yaptılar. Bana çünkü okşagan narsalar bile, ulamalar etedi ki bid'at, doğrusu hem var, na doğrusu hem var. Nerege, ikinci bid'at tarifini tar agan, fakat dinin aslida cevharıdaki narsagina bid'at buladı degan ulamalarını hem, değil mi? Dalilleri var. Dalilleri var, o şu dalillerini keltirişedi. Mazkur daliller ikide hadis. Men ahdese fi emrine şey'en ma leyse minhu fahuve raddun. Deyirgen, başka bir hadiste şerrül umuri muhdefetihe kullu muhdefetun bid'atun ve kullu bid'atun dalale ve kullu dalaletin finnar. Birinci hadiste etilirdi ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizim bu işimizde yani dinimizde ondan bulmagan narsani kim paydakigen bosa onu işe rad kılınadı deyirgen. İkinci hadiste İşlerinin en yamanı yangi payda boğanıdır. Her bir yangi payda boğan narsa bid'attır. Her bir bid'at zalalettir. Ve her bir zalalet dozaktır. Değil ya. Bu hadisler hakikatten dinli cevharıda. Aynı aslide özgürtüş kritik için kılıncan urunuşka doğru keledi.